Akalar, man yangicha tritsikllarimiz keldi. 1000 dollar, 950 dollar, 900 dollar, 900 dollar. Bu ham 900 dollar. Kimga kerak bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. Tentlari ham bor. Salimjon, ular nechi pul edi? Bunisi? 1000 dollar a bu? 900 ekan bu. Скидка qilib yuborish, Salimjon. Скидка da оптом sotiladi. Tentlari ham bor. Tentlar отдельный 30 dollardan sotilar ekan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bunisi 650 dollar. Videoda boshida ko'rganlaringdek. Bu ikkinchi filialimiz, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Ganjironda, Qo'qon shahar, Ganjiron mahallasida. Tushunarli. Mana bunaqa 300 dollarlik skuterlarni xohlagan holda ketaverasizlar. Akkumulyatorlar 5 dollar. Akkumulyator 2025 ular, 5 20 amperli akkumulyator. Tushunarli. Hurmatli obunachilar, ketaverasizlar. Buni yuzani qilib ko'ramiz.